Ko'rinishdan Dubai villasiga o'xshab turgan mana shu uyimiz sotuvga qo'yildi. Xonadonimizning narxi sizga qiziq bo'lsa, videoning oxirida aytib o'tamiz. Ungacha bitta like bosib qo'yib, taxminiy narxini o'zingiz uchun yozib qoldiring. Xonadonimiz fazoda. Fazo restoranining oldida asfalt ko'cha bilan kelganimizda joylashgan. Bu ko'chada o'zi ko'rib turibsiz, kattakon yo'l uchun alohida joy qoldirib ketishgan. O'shaning uchun o'zini alohida zaxvatli joyi ham bor. Uyimiz o'zi 2,5 sotuq plus 2 sotuqli alohida mana shu qismi ham bor. Darvozalarni qarang, e'tibor berib qo'yasiz. Avtomashina qo'yish uchun joyimiz, farzandlaringiz o'ynash uchun alohida detskiy plashatkasiga ega. Ko'cha tomonidan ham hammasini panjara qilib qo'yishgan. Mana shunaqangi chiroyli darvozalarni o'rnatib qo'yishgan ekan. Darvozamizga ham bitta alohida baho berib qo'yasiz. Uyimiz 2,5 sotuqli aynan mana shu joydan boshlanadi, lekin menimcha juda ham chiroyli ko'rinishda va insonga juda ham komfort darajada qilishgan ekan. Fontan uchun joy qoldirishgan oxirigacha yetmagan ekan. Xohlasangiz fontan qilib olasiz, xohlasangiz rakun o'rnatasiz. Mana bu yerda umumiy sanozorimizni planirovka qilishgan. Yoz xonamiz uchun ham alohida joy hozirlab ketishgan. Mana bu oynalarga 5 ketdi. Bosh xonamizni panorama oynaga hisoblanadi. Hamma uylarimizga panorama romdan o'rnatib qo'yishgan ekan. Mabodo ovqat qilganingizda isib ketadigan bo'lsangiz, shuni panoramani ochasiz, havo aylanib turaveradi. Endi uyimizni ichkarilarini ham ko'rsataman. Undan oldin e'tibor berib qo'ying. Mehmonxona uchun alohida bitta eshik ham qoldirib ketishgan. Xonadonimizga kirishingiz bilan o'ng tomonimizda oshxonamizni planirovka qilishgan. Oshxonamizning ta'mir holatlari, ko'rinishlari juda ham chiroyli. Mebellarga ham alohida baho berishgan ekan. Mana bu yerda oyoq kiyimlaringizni qo'yasiz. Bu yerda esa oynaga o'zingizga qarab bemalol ko'chaga chiqib ketsangiz bo'laveradi. Birinchi qavat uchun mo'ljallangan sanozorimiz bu yerga joylashtirilgan. Dushovoy kabinalargacha o'rnatilgan holatda ekan. Mana bu yerda esa alohida kladovkamiz bor. Bu kladovkamiz aslini olganda lift uchun mo'ljallangan. Xohlasangiz lift qo'yasiz, xohlasangiz qo'ymaysiz. Bu majburiy emas. Mana bu yerda kichik bir xonamiz bor. Bu ota-onalar uchun mo'ljallangan xona sifatida ham mos kelaveradi. O'zingiz uchun ofis qilib qo'yishingiz ham mumkin. O'zingiz dingizdan kelib chiqqan holatda. Mana bu yerda esa kattakon mehmonxonamiz. Mehmonxonamizda remontlarga ham alohida baho berishgan ekan. Marhamat ko'rishingiz mumkin, kattaligini, kengligini, hamma narsasi o'z o'rnida qoladi. Qarang, hamma narsasi bilan birgalikda uyimiz sotuvga qo'yilgan. Navbatdagi qismimizga o'tamiz. Bu podval qismimiz. Podvalimizda bitta xona bor. Uy egalari farzandlar o'ynash uchun alohida xona qilib qo'yishgan ekan. Buni ham boshqa maqsaddagi xonaga almashtirsangiz bo'laveradi. Kladovkani ham mana shu joy yoniga planirovka qilib ketishgan ekan. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Uyimiz to'liq pishig'ishda qurilgan, paneldan bosib qo'yishgan ekan. Ikkita hol, 7 ta xona plus oshxonaga ega. Ikkinchi qavatdagi eng yaxshi joyi mana bu yerda bo'ladi. Ya'ni alohida o'zining balkoni ham mavjud. Uyingizni, xonadoningizni tomosha qilib o'tirsangiz bo'laveradi. Undan keyin esa mana bu yer ikkinchi qavat uchun mo'ljallangan sanozorimizni plan qilishgan. Pastda dushovoy bo'lgani uchun bu yerga vannadan foydalanib ketishgan ekan. Keyingi ko'radigan xonamiz bu o'g'il bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. O'zini mana shu jihozlarni ham qoldirib chiqib ketishadi. Mana bu yerda esa qiz bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz bor. Hozirda bolalar yosh bo'lgani uchun qoldirib ketishgan. Keyinchalik buni to'sib olsangiz, xonalar alohida bo'ladi, qoladi. Ko'rishingiz mumkin, qiz bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona va ichkarida bobo-buvilar uchun mo'ljallangan yana bitta xonamiz bor. Barcha jihoz texnikalari o'z o'rnida qoladi. Mana shu xonaning o'zidan ham alohida ikkinchi qavatdagi balkonimizga chiqish imkoniyati bor. Ikkinchi qavatimizda obzori shu bilan tugagani yo'q. Ikkinchi qavatdagi navbatdagi xonamizni ham ko'rsatib o'taman. Bu ro'parada joylashgan kattalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. Yotoqxonamizdagi barcha mebel texnikalarni ham yaxshi o'rnatib qo'yishgan. Hammasi o'z o'rnida qolar ekan. Ko'rib turibsiz, ikki tomonda ham oynalar bor. Havo juda ham zo'r aylanib turadi. Qurilish yaxshi tushungan inson qurgani uchun hamma narsa hisobga olingan. Endi 3-qavatimizni obzorini boshlayman. 3-qavat terasamizga chiqishdan oldin o'ng qo'lda kotelni xonamiz joylashtirishgan. Boiler deyisimi, suyongiz, hamma narsasi bor. Mana bu yerda oilaviy kechqurun ovqatlanib o'tirish uchun chiroyli manzara kafolatlangan mana shunaqangi tapchani joylashtirilgan. Ko'rishingiz mumkin, butun fazoni mana shu joyi o'zidan ko'rsangiz bo'laveradi. Uyimizning terrasasi ham o'zi juda ham katta kvadraturaga ega. Mana bu yerda alohida o'zining besetkalari bor. Bu tomonimizda lift o'rni. Aytib o'tganda xohlasangiz buni yopib yuborishingiz ham mumkin. To'liq tupli pol qilingan uyimizni mana shu terrasa qismida turamiz. Terrasamizda alohida letniy kuxnyasini ham planirovka qilib ketishgan. Yana qo'shimchasiga alohida o'tiradigan stol stullargacha hammasini rejalashtirib qo'yishgan ekan. E'tibor berib qo'yasiz, suvlarni ketish tizimini ham alohida qilib qo'yishgan. Mana shu joyi o'ziga Intex yozma basseynlarini shundoq qilib turib yoyib, maza qilib cho'milsangiz ham bo'laveradi. Sinovdan o'tgan ekan. Uyimiz yoqqan bo'lsa, havas qilgan bo'lsangiz, endi bitta like bosib qo'ymasangiz umuman bo'lmaydi. Xonadonimizning narxiga keladigan bo'lsak, $215,000, yana barakasiga ozgina egalari o'tib berishadi. Kommunal tarmoqdan esa gaz, suv, svet, kanalizatsiya hammasi bor. Pastdagi telefon nomerini qoldirganman, aloqaga chiqib ushbu xonadonning egasi bo'lishingiz mumkin.